dualar kanalı cennet cennet sarıyor. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana Ramazon oyi yaqinlashib kelmoqda. Jannatning darvozalari ochiladi va do'zaxning darvozalari berkiladi. Shaytonlar ham kishanlanadi. Bu haqida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam sahih hadisda xabar berdilar. Lekin Ramazon oyi yaqinlashar ekan odamlar to'qimi bo'lgan hadisni tarqatishni boshlashadi. Buki Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kim Ramazan ayı kirganini birinci bolib haber berse unga dozah olovi haram bo'ladi deganlarmış. Rostdan ham shunday bo'lganda jannatga kirish ne kadar ham yengil bo'lib qolgan bo'lar edi. Bugun menga Ramazan ayı qachon kirishini odamlarga bildirish fazilat haqidagi gap yetib keldi. Buni hadis deyishga ham til bormaydi aslida. Shu haqida bir ikkita savol ham berildi. Agar hadis deyilayotgani bo'lsa, uni kim, qaysi kitobdan rivoyat qilgan, sanadi qanday? O'ylaymanki, bu savolga ijobiy javob topish qiyin. Duch kelgan gapni hadis deb tarqatish mu'min musulmon odamga to'g'ri kelmaydi. Oxiratdan umidi bor inson Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytmagan gapni u zotga nisbatan berishdan qo'rqadi. Ertaga buning oqibati yomon bo'lishini o'ylaydi. O'sha hadisda kim shu ishni qilsa, jahannam unga harom bo'lishi aytilibdi. Aslida o'sha gapni tarqatish bilan o'ziga jahannamdan joy tayyorlab olayotganini ko'pchilik bilmaydi. Shunday ekan, bilmaganlar bilib olsin. Bilganlar boshqalarga ham yetkazib, ogohlantirib qo'ysin. Bu ishni qilib yurganlar tavba qilishsin. Oddiy, asossiz gaplarni hadis deb tarqatishni to'xtatishsin. Shunda yaxshi bo'ladi inshaalloh. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi. Kim menga qasddan yolg'on to'qisa, u holda o'zi uchun do'zaxdan joy tayyorlab olaversin. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadis. Salamadan rivoyat qilinadi. Men Nabiy sallallohu alayhi va sallamning kimda kim men aytmagan narsani mening nomimdan gapirsa, o'zi uchun jahannamdan joy tayyorlaversin deb aytganlarini eshitganman deydi. Buxoriy Ibn Majja Ahmad rivoyat qilgan. Robi ibn Xiroshdan rivoyat qilinishicha u Ali radhiyallohu anhu xutba qilayotib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sizlar menga yolg'on to'qmanglar zero kim menga yolg'on to'qsa albatta jahannamga kiradi deb aytganlar deganini eshitgan. Muslim va Ahmad rivoyat qilgan. Samura ibn Juddum radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinishicha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar. Kim mening nomimdan yolg'on deb bilingan biror bir hadis aytsa, u holda u ham yolg'onchilardan biridir. Muslim rivoyat qilgan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.